Ishonmasam do'stim, mobaynim g'am. Boshimga zar kelsa, bittagina g'am. Yonimdan ketmagan, hattoki bir dam. Ishongan ukamsan, ishongan ukam. Bir yumush boshlasam qarashganimsan. Yoshlikdan o'yinchoq talashganimsan. Biroq safa bo'lsa, yarashganimsan. Ishongan ukam. Arqishlar. Ana o'zini ukam. Aka, ukalarimiz jigari jigar xas. Kimlar aka uka, qadrini bilmas. Ortada qurbat, asla uzilmas. Ishongan ukamsan, de olovdim ukam. Akalik nishonini oldim qo'limga. Sen bo'lsan shodliklar sig'ar ko'zimga. Ukamga o'xshadi, aytdim har kimga. Ishongan ukamsan, olovdim ukam. Akam deb gapirsang, yonib ketaman. Dunyoda eng baxtli bo'lib ketaman. Hech qanday gap bo'lmasam, aytsang deyman. Ishongan ukamsan, ishongan ukam. Ukam deb yozildi ulan qadrdan. Olovdin chetda qolma, yaxshi ukamdan. Shuhratjon yurakdan, kuylaydi jondan. Ishongan ukamsan, ishongan ukam. Oh.